Facebook, YouTube kanal obunachilar, aka ukalar, opa singillar, omonmi sizlar, sog'salomatmi sizlar, sizlardan bir iltimos. 2000 ta podrelitsiya qo'yaringizlar, like'dan esaringizdan chiqarmangizlar, kommentariyadan esaringizdan chiqarmangizlar. Mana bu sizlarga rahmat deb, ko'chalarga, sayrlarga chiqdik. Mana ko'chalarni, sayrlarni ko'ringizlar. Tojikistonning qishlog'i, Nohiy Bobojo Gafuro jomoat Ismoil qishlog'i. Sizlardan iltimos, harakat qilingizda bir 2000 ta podrelitsiyani esdan chiqarmangizlar. Azam keldi, chaqirdi. Hajiklari. Uni ham chaqirdi. Ke dedim. Shunda bir kasa ovqat ichib kelsin. Savob bo'lsin, yeysin deb. Maydon qishloqlar bozor bizda Tojikistonning 07-si. Yaşa konsept bağla ötüz biz yaxşı olur. Oh,